Xonim, iltimos, beriroq keling. Daston, xonaga chiqishing mumkin. Tezroq. Daston mana shularni chizdi. Yo'q. Xonim bilan holi gaplashishni afzal ko'raman. Hechqisi yo'q, u biz uchun oilamiz. Yo'q. Bizni xoli qoldiring. Xonim, men san'at va art terapiya psixologiyasini o'rganganimni aytdimmi? Ha. Birinchi sinfda Dastonga biror nima bo'lganmidi? Nima? Ochig'ini aytganda, Daston mashg'ulotlarini o'tishdan avval savollamga javob berishingizni so'rardi. Ey Xudoyim, men dabdurustdan bu haqda gapirolmayman. Xo'sh, Nima qilay? xavotirlanadigan yeri yo'q.